oruçuna Allah bizi nasip eylesin. Elhamdülillah, yedi içti, yiyen içkilerimiz ibadet için kuvvet bölüşlüğüne, anamız için şifa bölüşüne Allah bizi nasip eylesin. Benim mimarımız, Dr. Taner, Abdullah Muhtar Ali Damlamız, hazır şu kişiye sohbetle bir şeyden aldım. Sizlerden bir anasandır iklimasını mahçumaydı. Allah kendine yaratır, neçe dakika kullarımızın dasarlarına ve ağırlık kursak da bu üniversitelerde çok başkurya, dış başkurya kişilerle hem iklimasını kursaydı. Az yine toplar kursalarınız kim olur adı hangi işler? Çünkü sohbetle tam sıkı işleyi mümkün. Damlamız sohbet kursaları, kullarımızlar yürüdüğü olsun. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز قدر دلر Hürmetli otahallar, akeler, ülkeler, bugün bu dergahta bir ailenin hürsençiliği münasebeti bilen yazılıngan dasturhange, kılıngan teklifke labbey deyip icabet kılıp oturupmiz Allah subhanahu wa ta'ala bu meclisini barçalarımızga menfaatli buluşligini özü nasip kılsın. Hak subhanahu wa ta'ala'nın razılığına erişiş yolu da maksatlarımızın âli, qadamlarımızı sabit, imanlarımızı salamat kılsın. İslam dininin talimatları insani talimat ekenliği bilen acıranıp duradı. İslam dini insanın tabiyyatıya hitap kıladı. Sağlam tabiyyat, sağlam akıl egeleri, sağlam niyetli insanlar için İslam en doğru yolunu korsakadı. İnsanın neme gerek ekenliğini İslam o hali, o tecrübeni ameliyge aşırıp körmesinden aldın örgatadı. Bazı narsalarını taqiqlarken, bazı narsalarını haram kime derken, onu tatıp körüşlik havfudan, riskiden kutkaradı. Eğer İslam talimatı bu mesela, insan hayatı da namakul narsalarını hem namakul ekenliğini hayırdan biledi? Tecrübe körüş gereği buladı. Eğer tecrübesinin neticesi de o zararını iyileştirip olsa, keyin ondan saklanışlık için onda fırsat kalmaydı. İslam dininin üstün tamamı, İslam dininin insan tabiatına uygun ekenliği bilen baholanadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İslam'ın ko'p talimotları içinde biz hazır oturup bahonada suhbatlaşıp turgan meclis nikohni ko'p targ'ib qilganlar. Nikohga aloqador masalalarda Qur'on-i Karimda bir qancha oyatlar nozil bo'lgan. Ayollar bilan erkaklarning munosabatlari qanday bo'lish kerak? Er-xotin o'rtasidagi munosabat qanday bo'lish kerak? O'rtalaridagi muhabbat, muvaddat nima uchun ularga oila sifatida berilgan? Nimaga ularga oila taskin, sokinlik maskani qilib berilgan? Bularning hammasini ta'limotini o'rgatadi Islom. Nimaga desa, hayotdagi eng muhim narsalardan bittasi oila. Ko'p muhim narsalar bor-da, oila o'shalarning ichida eng muhimlaridan. Chunki oila qurilmasa, jamiyat davom etmaydi. Inson zurriyotining davomiyligi halol yo'l bilan, oila nikoh bilan bo'ladi. Bu nikohga labbay deb tavakkul qilib, shu nikohni harakatida bo'lgan odamlar shuning uchun ajrga mustahiq bo'ladi. Peygamber aleyhissalatu vesselam aytadilar. To'rtta narsa hamma payg'ambarlarning sunnatida bor. Hamma payg'ambarlar to'rtta narsani sunnat degan deb sunnatlarini sanaganlar. Masalan, soch soqolini xinaga bo'yish, bo'yash sunnatlardan. Xatna sunnatlardan. Shu bilan birga nikoh sunnat payg'ambarlarning sunnati deganlar. Nikoh marosimiga, nikoh aloqalariga kim harakat qilar ekan büyük peygamberlerinin yoludan ketayotgan bo'ladi. Nikohga harakat shunaqangi qadrlanadi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bo'ydoq yurgan yigitlarga qarab aytdilar. Ya ma'sharosh shabab, ey yigitlar jamoasi.
Men istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Sizlerden kim uylanishlikka qodir bo'lsa uylansin. Ulamolar bu hadisni sharhida kechiktirmasin ma'nosini olishgan. Uylanishga qodir bo'lgan odam kechiktirmaslik kerak. Darrov uylanish kerak. Nimaga? Rasullarning sunnatiga qodir bo'lib turibdi. Payg'ambarlarning sunnatini amalga oshiradigan maqomda turibdi. Buni qo'ldan boy bermaslik kerak. Agar qodir bo'lib turib uylanmasa, nima bo'ladi? U payg'ambarlarning sunnatidan mahrum bo'ladi. Payg'ambarlarning yo'lidan mahrum bo'lgan odam to'g'ri yo'lni yo'qotib qo'yadi. To'g'ri yo'lni yo'qotgan odam ulug' manzil bo'lgan jannatga yetib bora olmay qoladi. Bir manzilga ko'z tikadi, bir kirgisi keladi-yu, keyin kira olmay qoladi. Alloh subhanahu va taolo shuning uchun Payg'ambar alayhissalotu vasallamga buyruq lafzida gapirtirishni ilhom qilyapti. Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Sizlardan kim uylanishlikka, nikohga qodir bo'lsa uylansin. Buyruq. Al-amru tufidul wujub. O'zi nikoh sunnat, lekin yigitlarga xitob qilyaptilar, bo'ydoqlarga xitob qilyaptilar. Yuraverma. Uylan. Eng jiddiy ish bilan shug'ullanyapman. Nima ish? Uylanishdan boshqa jiddiy ishing yo'q seni. Bo'ydoqni eng jiddiy ishi uylanish. Pul topsa, uy qilsa, joy qilsa, uylanish uchun tayyorgarlik bo'ladi. Shunga harakat qilish kerak. Qolganlari hammasi vositalar, asl maqsad uylanish kerak. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zlari haqida gapirganlarida o'zlari haqida nima dedilar? Vulittu minan nikah dedilar. Meni dunyoga kelishimda nikoh bor dedilar. Men nikoh bilan dunyoga kelganman. Oy, nikohli tug'ilganman deyaptilar. Faxr qarang. Payg'ambardek zot nikoh bilan dunyoga kelganlari bilan faxrlanyaptilar. Faxrlanarli ish. Nikohlanyapman deb kuyov va quda andalar hammamizni chaqirib e'lon qilishyapti. Xursand bo'ladigan ish. Faxrlanarli ish. Chunki faxrlansa arziydigan ish bu. Payg'ambarlarning sunnatini ihyo qilyapti. Bu imkoniyat berilganda yuz o'girmayapti. Shunga bosh qo'shyapti. Kim maslahat qildi, kim qudalariga sovchi bo'lib bordi, kim uni kutib oldi, kim maslahat qildi, hammasi ajr oladi. Hammasiga ajr yoziladi. Nimaga? Rasullarning sunnatini ihyo qilyapti. Katta ish bu. Payg'ambar alayhissalotu vasallam nikoh bilan dunyoga kelganlari bilan faxrlanyaptilar. Faxrlanarli ish. Halol farzand dunyoga kelsa faxrlanadi. Meni ota-onam nikohligi dedi faxrlanadi. Yo biror joyda ko'rganmisiz? Meni onam fohisha bo'lgan, otam bilmayman kimligini deb hech bir odam faxrlanmaydi bundan. Nomus bu ish. Zino nomard, pastkash, iflos odamlarning ishi. Sog'lom odam, ya'ni qalbida rujulati bor odam soddalar til bilan aytganda erkak zino qilmaydi. Pastkash odam zino qiladi. Nimaga? U o'sha harom ish bilan keyingi mas'uliyatni bo'yniga olmaydi. Nikohda hamma narsani bo'yningizga olasiz. Bir qizni 18 yil, 19 yil tarbiya qilib sizni qo'lingizga guldek topshiradi. Shuni nomusini, obro'sini, iffatini, qornini, kiyimini, joyini siz ta'minlaysiz. Bu erkaklarning ishi. Shuning uchun Rasululloh shaboblarga, o'g'il bolalarga, ya'ni men o'g'il bolaman degan yigitlarga man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj dedilar. Kim qodir bo'lsa uylansin. Chunki dedilar, fa innahu aghaddu lil basar dedilar. Chunki uylanish ko'zni haromdan saqlaydi. Hadis-i sharifda nimaga ko'zga urg'u beryaptilar? Bo'ydoqlarning ko'zi o'ynoqi bo'lib qoladi, uylanmasa. Ko'z o'ynoqi bo'lgandan keyin ko'zga bir harom narsa tushsa, u ko'z orqali qalbga nuqta tushadi. Insonning qalbi qorayadi. Bir qorayadi, ikki qorayadi, uch qorayib, to'rt qoraygandan keyin borib qalbni qora egallab oladi. Uylanmasa, harom xarishdan parhez qilmasa, oldiga kelgan narsani hidlamay yeydigan bo'lib qoladi. Oldiga kelgan narsani qaytarmay yeyish hayvonning ishi. Og'ziga kelganini qaytarmay deyish nodonning ishi. Navoiyning gaplari bor.
oldiga kelgan narsani ko'rib bu halolmi, harommi degan taftishni qilish uchun inson musulmon bo'lish kerak. Inson bo'lish kerak. Payg'ambar alayhi salatu vasallam sahobalarni ham uylanishlikka targ'ib qilardilar, uylanganlariga tavsiyalar berardilar. Kimga uylanding, nima bo'ldi, uylan derdilar. Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhuma bir kuni yangi kiyimlarini kiyib olib yurgan ekan. Payg'ambar alayhissalom ko'rdilar. Uylandingmi dedilar? Ha, uylandim. Qiz bolaga uylandingmi, juvonga uylandingmi dedilar. 8 ta singlisi bor edi Jobirni. 8 ta singlim bor edi. 8 ta singlimni boshiga yana bitta qizni olib kelishlikka ya'ni xohlamadim. Yoshi kattaroq bir ayolni oldim. Ularga ona bo'lsin, ularga tarbiya qilsin deb dedi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vasallam qiz bola olsang ma'qul bo'lardi, o'ynasharding, yoshligini lazzatini tortarding dedilar. Bu hadis tavsiya o'laroq aytilgan ikkita odamni o'rtasida bo'lgan gap. Lekin bu gap mo'jiza. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning muxoliflari qiyomatga qadar davom etadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tuhmat toshini otadigan tuhmatchilar qiyomatgacha bo'ladi. Ular payg'ambar alayhissalotu vasallamni xotinboz degan tuhmat bilan tuhmat qilishadi. Mana shu tuhmatlarini hammasini qiyomatgacha qadar mana shu hadis sindiradi. Nimaga? Payg'ambar alayhissalotu vasallamning jufti halollari ichida Oisha onamizdan boshqa qiz yo'q edi. Xohlasalar sahobalar qizlarini Rasulullohga taqdim qilardi. Xohlasalar Oisha onamizni sovchilari bo'lgan paytlarida onalarini xursand bo'lganini ko'ring. Sirat kitoblarini o'qing-da. Ummu Rumon Oisha onamizning onasi. Oisha onamizga sovchi kelib turgan ekan. Kelgan sovchi keyin to'xtab qolgan. Ona bechoraning tashvishi nima? Qizim o'tirib qolmasa-da. Qizimni sovchisi kelmay qo'ydi-ya. Qizimga sovchi kelarmikin deydi. Ona bechora onada endi u. Tashvish qilib, hali Abu Bakrni boshlarini og'ritadilar. Hali unga boradilar. Qizimni sovchisi kelmay qo'ydi-ya dedi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam sovchi bo'lganlar. Shunda Ummu Rummonni xursandligini aytmaysizmi? Abu Bakr oldilariga kelib, bu qizimizni baxti bor ekan u. Sovchisi to'xtab qolganini ya'ni hikmatini qarang. Rasululloh deg zot sovchi bo'ldilar deyishgan, xursand bo'lishgan. Uyingizga sovchi kelsa, sizni sha'ningiz, obro'yingiz hech kim eshigingizni taqillatib kelmasa-ya, bu yomon bu. Hech kim sizdan xabar olmasa, hech kim siz bilan gaplashgisi kelmasa, hech kim siz bilan quda bo'g'isi kelmasa, bu yomon bu. Uyingizga obro'li insonlar sovchi bo'lib kelsa, do'ppingizni boshingizga osmonga otasiz. Xursand bo'lasiz. Ummuroman xursand bo'lganlar. Xursand bo'lishlari qo'shqo'llab berishgan. Qo'shqo'llab. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu buni o'zlariga mukofot deb bilganlar. Ha, mukofot bo'lgan. Chunki Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu iymon keltirganda yer yuzida boshqa musulmon yo'q edi. Hamma Rasulullohni yolg'onchi bu deganda rost aytdingiz deb turgan edi. O'zlari aytadilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, islomni kimga talqin qilsam, islomni kimga taklif qilsam, bir ikkilandi deganlar. Ikkilanib o'ylab ko'raychi dedi. Kimga taklif qilsam? Abu Bakr mustasno. Abu Bakrga taklif ham qilmagan ekanlar. Kelib aytgan ekanlar, menga vahiy nozil bo'lyapti. Shu islom to'g'risidagi taklifni kimga aytishni bilmay yuribman. Nima deysiz deganlarida qo'llarini ko'kraklariga urgan ekanlar. Menga ayting dedi. Men qabul qilaman bu dinni, sizni oldingizda men turaman deganlar. Siddiq, sodiq emas, Siddiq. Iymon o'zi Siddiq. Rasulullohningga iymon keltirgan Abu Bakrning iymoni Siddiq emas, Siddiq. Butun dunyo insonlarining, musulmonlarining iymoni tarozining bir tomoniga qo'yilsa, Abu Bakrning iymoni bosadi. Eng og'ir kunda xizmat qilganlar, jonlarini, mollarini fido qilganlar, Rasulullohni oldilarida turganlar, g'orda birga bo'lganlar, birga hijrat qilganlar. Shuncha hurmat, shuncha xizmatni hurmati qizlariga sovchi bo'ldilar. Bu mukofot edi Abu Bakrga. Payg'ambardek zotga qayin ota bo'ldilar. Yuqoridagi Jobir ibn